Ibrohim ibn Adhamni huzurlariga bir mushrik kelib, ey Ibrohim dedi, seni soqoling afzalmi yoki u anavi itti dumi afzalmi dedi. Haqorat gapda, to'g'rimi? Ulug'larni javobi ham ulug' bo'ladi, o'zini bosadi. Aytdilarki, agar meni soqolim jannatga kirsa, meni soqolim afzal. Agar meni soqolim jannatga kirmasa, meni soqolimdan o'sha itti dumi afzal. U do'zaxga kirmaydi deb. Uyiga bordi haligi odam. O'ylandi. Men bunga beodoblik qilib uni g'azabini qo'zg'amoqchi bo'ldim, lekin u g'azablanmadi. Menga qattiq gapirmadi ham, meni haqorat qilmadi. Men unga nodonlik qildim, u menga nodonlik qilmadi. Muhammadning dini bu islom shunchalar axloq dini ekan deb tavba qilib Hazratning huzuriga kelib, kechirim so'rab iymonga kelib musulmon bo'ldi. Bir musulmonning musulmon bo'lishiga, iymon halqasiga kirishiga nima sabab bo'ldi? Go'zal axloq. Allohni suygan bandalari qila